Assalomu alaykum. Xolislik va biznes Telegram YouTube kanallarimizga a'zolari va muxlislar va bizning kuzatib o'rtoqlar. Bugungi videomiz o'rtoqlar o'sha oldingi to'yxonamizga keldik. Mana shunday tuxumlaydigan jo'jalarimiz sotuvi boshlandi. Soni cheklangan o'rtoqlar, zotullohman senda. Mana o'rtoqlar, hozirgi kunda topish muammo bo'lib turgan jo'jalarimiz sotuvi boshlandi. O'rtoqlar, soni cheklangan. Lomin senda zoti. O'rtoqlar, lomin senda jo'jalarimiz bir haftalik holati. Ular hammasi zakaz bo'lgan o'rtoqlar, zakazi to'lgan. Yozgi kunida o'rtoqlar mana shunday ventilyatorlar ishlab turish kerak to'yxonamizni, e'tibor beramiz o'rtoqlar. Nargi tomonda gofra vazifasi xonani sovutib berishga yordam beradi. Assalomu alaykum. Xolislik va biznes Telegram va YouTube kanallarimizning a'zolari va muxlislari va bizni endi kuzatib o'tgan o'rtoqlar. O'rtoqlar, to'yxonamizga keldik, yangiliklardan, ya'ni oldi sotdi haqida, tovuqlarni holati, narx-navosi haqida, sotilgan jo'jalar haqida hozir qisqacha ma'lumot berib o'taman o'rtoqlar. Bu o'sha katta to'yxonamiz, oldingi videolarda ko'p aytganmiz. Drabilka, mishanka, yemlari, xullas aholi yo'q joyda, ko'pchilikka aholi yo'q joyga tavsiya qilamiz o'rtoqlar. Mana aholi yo'q joy, artasi ham, oldi ham. Nargi tomonlari baliq ko'llar. Mana ventilyatorlar ishlab turibdi to'yxonamizni. Hozir buni ko'rsatish maqsadida kelmadim bu yerga. Biroz tashqarida shunday holatini ko'rsatib qo'yaman. To'yxonamiz o'rtoqlar, yoz kunida ventilyator, gofra deymiz. Oldingi videolarimizda ko'p qo'yganmiz o'rtoqlar. Mana nargi tomonda gofralarimiz. To'yxonaning sovutish sistemasi. Tuxumlariga kelsa, mana o'rtoqlar, tuxumlari 95% tuxumdagi jo'jalarimiz, ya'ni yoshi iyunning 5-ida kelgan o'tgan yili 1 yosh rosa bular sotilmaydi. Ular tuxum yo'nalishli tovuqlarimiz. Hozir sotilganlarni ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar. O'rtoqlar, mana o'sha yuqorida ko'rsatgan tovuqlarimizni bir haftalik jo'jalari Zotulloh Minsendi Ilonsoy fabrikasi, Samarqandda Ilonsoy fabrikasi jo'jalari. Bulardan ko'rsatish maqsad, bu yerda soni 10 mingtadan ziyod jo'jamiz bor. Bular sotilmaydi o'rtoqlar. Bular qo'pol qilib aytganda zakaz hammasi. Mana shu 10 mingtani 60-70 kunligigacha boqib berishga, o'sha zakallargacha tashab baraka qilib qo'ydi. U olgan o'gamiz ham qaysi bilsa, hozirgi tovuqlarni ko'rsatgan joyimizdan o'tgan yili jo'jalarimizni olgan va kengaytirib, yana endi 10 mingta, ya'ni o'tgan yili 5 mingta olishgan bo'lsa, bu yil 10 mingtaga joy qilib, hozir mana shuni hammasini otib ketishadi 2 oydan keyin. U ukamiz ham o'zimizning motivatsiyalarimizni ko'rib, YouTube'da faol ma'lumotlarimizni ko'rib borib, shu sohaga qiziqib, hozir shu sohaga bel bog'lashga aniqrog'i omadlarni bersin deymiz. Ukamiz kuzatayotgan bo'lsa, mana jo'jalaringiz holati juda zo'r holatda. Hozir sotilgan jo'jamizni ko'rsatamiz. O'rtoqlar, soni cheklangan. Bularning sababi nimaga sotilmaydi deyilsa, o'rtoqlar, haligida ham Ilonsoy fabrika Samarqand rahbari bilan aloqada bo'ldik. Bular lomin senda aka, bu yilgi plan to'lgan deydi. Bu yil zakasi ilojisi yo'q. 2027ga zakaz yozyapmiz işte. Noyabrga, dekabrda, ya'ni oq tovuqlar bor zakazimiz, jo'jalari deydi. Unga ham 4-5 oy bor. Uni nimaga sendi yo'q u bor deyilsa, ko'pchilik biladi, bilmaganlarga aytib o'taman. Sendini tuxumi o'sha kremoviy, ya'ni qaymoq rang bo'ladi. Uy tovuqlar tuxumiga o'xshagan. O dekabrlardagi oq tuxum bo'ladi. O'shani hisobiga unga jindin oldinroqqa zakazlar hali bor ekan. Buniki bu yilga to'liq ekan. Lomin sendagi aka iloji yo'q deydi. Endi hozir sotilganimizga telefon qilishdi, 3-4 talari ko'rayotgan bo'lsangiz, aniq bilaman, YouTube kuzatib boring deganman. Buxorolik ukamiz bor, o'zimizni Rishtondan bor, Bog'doddan bor zakaz berganlar. Hozir o'sha jo'jalarni ko'rsatib o'tamiz. O'rtoqlar, u jo'jalarimiz bir haftani ichida tugaydi, xudo xolasa, soni cheklangan. Hozir veslarni ko'rsatamiz va
to'liq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. O'rtoqlar, mana o'sha jo'jalarimiz tayyor 1-2 kun kam 90 kunlik o'rtoqlar. Lomin sendik jo'jalarimiz. Bular hammasi bo'lib 2000 ta bu yerda. Mana shu yerdan oling, ikkita uchtasini oling. Tavakkal tortib ko'ramiz. Nima chiqishini birgalikda ko'rsatamiz veslarini. Mana hozir keldim bu yerga. Kadrni o'chirmasdan turib qo'yamiz mana o'rtoqlar. 2 gram, 3 gram o'ynayapti tarozimiz. Ha, shamoldikmi? Bo'ldi, qo'yavering. O'rtoqlar 1 kilo 70 gram. E'tibor beramiz o'rtoqlar, 90 kilo jo'jamiz. Unisini qo'ying. Baldaqchalari ham chiqib qolibdi bunisini. Mana o'rtoqlar baldaqchasi. 900 gram, mayli kelib ketdi. Unisini qo'ying. $895 ga 900 gram pashti bu ham. O'rtalar 1 kilo 70 gram, 900 gram, 900 gram. Kichkinalar 900 gram chiqadi, kattasi 1 kilo 700, 1 kilo 100 ham deyligin. Kattalarni mana bundaylarni ushlaganimiz yo'q. Ana shu holatda jo'jalarimiz lomin sendi o'rtalar bularda 2000 ta betda soni 5000 taga kecha kuni zakalat 500 tasiga zakalat olingan, 500 tasi sotilib bo'ldi. Hozir 1,5 mingta bor bu yerda. 1,5 mingtani ham 400 tasiga zakasimiz bor deyishyapti. Ya'ni 1000 ta atrofida jo'jamiz bor, o'rtoqlar ortiqchasi. Aloqaga chiqaverasizlar, kimda kim kerak bo'lsa, hozirgi kunda eng noyob bo'lib topilmay turgan zot mana shu o'rtoqlar. Sababi fabrikada ko'ryapsizlar, zakaz umuman qabul qilishmayapti 26-yilga. Sababi zakaz to'lgan, chiqqan jo'ja egalariga ketyapti. Holatlari mana bu tomonda, toza havo tomonda eriklari ham nihoyatda serob ekan. Mana bular turishini qaranglar o'rtoqlar. Bularda to'liq vaksinalari qilib kelinyapti. Shu paytgacha mana baldaqchalari ham chiqib qoldi. Ammo og'zini ochib hansillash bor. Sababi nimaga deyilsa, sababi xonamiz mo'tadildan jingde issiqroq. Sababi narigi tomonda 10 mingta jo'jamiz turibdi. Ularga issiq havo kerak bo'ladi. Majburlikdan bitta xonada turibdi bular. Sog'liqlari mana 100% sog'lom. Aloqaga chiqaverasizlar, kimda kim qiziq bo'lsa, shu narxlarni aytib o'taman o'rtoqlar. Narxlari 90 kunlik mana hozirgi kunda narxini bular faqat ratsionda boqilgan, e'tibor beramiz o'rtoqlar, ratsionda turibdi. Bu ali atqot narsa, u ko'kat narsa, hech narsa berilmagan, berilmaydi bu yerda. Holatlari, veslari nihoyatda zo'r. Bu yerda hozir men alina qilib maqtash boshqa bo'lib, mana to'xtovsiz tuxum tug'yadigan jo'jalar bir kunda har bittasi ikkitadan tuxum tug'adi. Haqiqiy mana chempion jo'jalar deyish hojat yo'q, yolg'on bo'lib qoladi. O'rtoqlar, mana yuqorida ko'rsatganimdek, o'sha lomin sendiklar bular normativi 95-97% gacha tuxum beradi. Ko'pi bilan 50%. Ya'ni bir kunda bittadan tuxum tug'adi, 10 kunda bir kun tuxumni dam olgan hisobga to'g'ri kelaveradi. Holatlari nihoyatda zo'r. Kimda kim qiziq bo'lsa, bu soni cheklangan aytib o'tganimdek, va'da qilganimiz uchun YouTube'ga qo'yyapmiz. O'sha telefon qilganlarni hammalariga va'da qilganimiz uchun YouTube'ga qo'yaman dedim. Telefon qilaverasiz, bir haftaning ichida tugaydi. Shuni hisobini oling deganmiz. Sababi halingda aytib o'tdim o'rtoqlar, fabrikani o'zida sotuvdagi jo'jalar yo'q, faqat hammasi zakaz. Bular o'sha yangi oydan tuxumni boshlaydigan bo'lsa, masalan, iyul oxiridan o'z-o'zidan avgust, sentyabr, oktyabr kuzgi sezonda bular o'zidan foyda berishni boshlaydi. Holatlari juda zo'r holatda. Kimda kim qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamimiz 90lik 556 0033. Imkon qadar obeddan keyin telefon qilganlar yaxshi. Qo'qon shahrida o'rtoqlar. Manzilimiz
narxiga kelsak, o'rtoqlar 50 tadan boshlab, 50 tadan kam sotilmas ekan, 50 ta 100 ta olganga 65 ming so'm ekan narxi. O'rtoqlar vesini ko'rdilar, 900 gram 1 kilo. Bu 90 kunlik jo'jani kitobiy holatiga 100% to'g'ri keladigan holat. Bular hali yoshligida deyarli kasal bo'lmadi, vaksinalar to'liq berildi. Optim olganga masalan 500 ta kami bo'lmasa 1000 ta olganga aloqaga chiqaverasizlar, jinnepindek tushirtirib berishga harakat qilamiz. Holatlari zo'r. O'rtoqlar, shu bilan bergan ma'lumotimiz nihoyasiga yetdi. Kimda-kim imkon qadar o'rtoqlar yana mana aytib o'tay, har kuni obeddan keyin telefon qilganlar ma'qul. Shu haftaning oxirisida masalan bugun 9-10 iyun bo'lgan bo'lsa, ertamatdan adashmasam 9-da yo 10mikin maktab bitirganingiz ham ancha bo'ldi. Har kuni obeddan keyin xuftongacha telefon qilishlari mumkin. Imkon qadar o'sha kami 50 ta oladigan odam bo'lsa, kelib olib ketasizlar, kelasizlar, ko'rasizlar, tepasida pulini berib, rozi bo'lib, ma'qul kelsa olasizlar. Bo'lmasa bexijolat qolgan. Holatlar shunaqa o'rtoqlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bu noyob narsa hozirgi kunda noyob bo'lib qoldi. O'shani videoga qo'yishga imkon qadar va'da berganimiz uchun, muxlislarimiz uchun qo'yyapman. O'rtoqlar, yana bitta qisqa ma'lumot aytib o'tay. Bizni kuzatib borayotgan shu YouTube kanalimizni kuzatib borayotgan ukamiz bor. Marg'ilonda Toshqaloqqa o'tgan hafta bordik. Quvaga o'tib ketdik, undan keyin o'zimiz tovuq olib, go'jalar sotgani va o'zimiz sohamizda xullas. Bir ukamiz bilan ko'rishib qoldik, Toshloq bilan Marg'ilonda ekanlar, televizorda ko'raman deyishdi. Shunday muxlislarimiz o'zimiz ham xursand bo'lamiz, ko'rib, suhbat qilib, ancha minnatdor bo'lib, kayfiyatlarimiz ko'tarilib keldi. Mebelchi ukamiz ekan, otlari Rustamjonmikin adashmasam. Shunaqa edi, sizlarda xalq qo'ygan videolarini YouTube'da, televizorda ko'rib kelaman deyishdi. Rahmat katta, ancha xursand bo'ldim. Qo'qondan salom o'sha ukamizga, ko'rayotgan bo'lsangiz. Qolgan muxlislarimizga ham bizni kuzatib borayotgan o'rtoqlar, hammalaringga omad, salomat bo'linglar. Biz mana shunday ma'lumotlarni va reklamalarni imkon qadar qo'yishda davom etamiz. Qanaqangi tovuqxonada savollar bo'lsa, tovuqxona, tovuq boqish sohasida YouTube'da hamma videolarni qo'yib kelyapmiz. YouTube kanalimizdan kuzatishingiz mumkin. Kommentariyaga yozib yuborsalaring, to'liqroq ma'lumot qilish uchun, berish uchun keyingi videolarimizni e'tiborsiz qoldirmaymiz degan niyatdamiz. Hammaga omad, salomat bo'linglar. Videomizga like bosib qo'ysanglar xursand bo'lamiz. Sababi kengroq tarqalishiga sababchi bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammalaringga.